5 yildan keyin men orqaga qarasam nimaga erishdim deb xursand bo'lib keladi har doim aytaman diplom muhim emas institutga faqat diplom uchun kirishimiz kerak emas hech qachon birdaniga 500 dollar topib yurgan odam oyiga 10 ming dollar topa olmaydi. assalomu alaykum azizlar, do'stlar mani eng yaxshi ko'rgan mavzum hayotni bir chiroyli rejasini bichish man o'zi hayotda nima bo'lmoqchiman kim bo'lmoqchiman nima orzularim nima maqsadlarim bor degan e, nimani usidan e, ko'p o'ylayman bismillah deb boshlaymiz demak hozirgi kunda har bittamizni a nuqtamiz va b nuqtamiz bor hayotimizda a nuqtamiz bu bugun man nechi yoshdaman masalan man hozir qirq olti yoshdaman shu videoni yozayotganimda ertaga nechi yosh bo'laman bir yildan keyin besh yildan keyin siz balkim yigirma yoshdadirsiz kimdir yigirma beshdadir kimdir o'ttizdadir kimdadir o'ttiz besh qirq insonni yoshiga qarab hayotidagi prioritetlari maqsadlari orzulari majburiyatlari o'zgarib boraveradi va mani planerimda juda ko'p mana shunaqa vizualizatsiya qilganman bu hammasi mani avtorlik e, bir nimalarim darslarim bu hech qayerdan bir ko'chirilmagan emas o'zim ekselni olib chizib shogirdlarga aytib manga mana shunaqa chizib beringlar deb qilaman buni ham o'zimga ham farzandlarimga ilingan narsalarni bugun sizlar bilan do'stlashaman instrumentlarimiz ko'p alloh nasib qilsa prosmotrlarimiz yaxshi bo'lsa duolar ko'p bo'lsa demak bu videolarimiz manfaatli bo'layotgan yani, ekan deymiz keyingi videolarga xudo xohlasa yana shiddat bilan shijoat bilan mehr <laughs> bilan yondashishga <laughs> harakat qilamiz albatta bu videolarni tagiga link jo'natamiz yopiq gruppalarimizga telegram kanallarimizga yoki balkim xudo xohlasa yanvarda bo'ladigan darslardan xabarsiz qolmaylik desanglar o'sha link orqali <laughs> o'sha yopiq gruppalarimizga o'tishinglar mumkin batafsil ma'lumotlarni olishinglar mumkin demak insonni hayoti uchta davrga bo'linadi bu shaxsan mani o'zimni bir qilgan xulosalarim bu birinchisi taxminan yigirma besh yoshgacha nega yigirma besh yoshgacha bugun o'zbekistonda o'rtacha bir u'ylanish yoshi yigitlar uchun yigirma bilan o'ttizni orasida kimdir yigirma kimdir yigirma ikki yigirma besh yigirma sakkiz o'ttiz yosh bo'lgani uchun taxminan yigirma besh yoshgacha dedim qizlarimiz ham o'n sakkizdan balkim yigirma besh yosh atrofida bo'lishi mumkin u'ylangungacha bo'lgan muddatingiz bu a davr hisoblanadi a davrida maktabga chiqamiz bog'chaga birinchi bog'cha maktab keyin repetitor keyin o'ziga yarasha institutga tayyorgarlik moshina olish prava olish to'ygacha bo'lgan eng muhim davr aslida bu yerda man boshqa videolarimda ham xudo xohlasa hayot etaplari sikllari haqida nima qilaman keyingisi b davrimiz bu ya'ni to'yimizdan boshlab to hamma farzandlardan qutulgungacha bo'lgan davr deb nomlayman taxminan man oldinlar o'ylardimki yigirma besh yoshda a davor bo'lsa b ellik va qolgani c davr bo'ladi deb o'zimcha o'ylardim aslida unday emas ekan aslida bilasizmi c davr qachon keladi o'zinglarga savol bering c dav qachon keladi ya'ni agar oilangiz farzandlaringiz boshqa bo'ladigan bo'lsa shaxsan man uchun eng kichkina farzandim qachon to'yini qilaman qachon uzataman qachon farzandli bo'ladi taxminan shu yigirma besh yoshi eng kichkina farzandim qachon yigirma beshga kirsa man nechiga kiraman deyman bu degani mani kichkina o'g'lim yigirma beshga kirsa man ellik beshga kirarkanman bu degani shu ellik beshgacha to'yini qilib birinchi farzandli bo'lgunicha bir yo'l yo'rg'ga berganimcha demak mana shu bolalarini mas'uliyati ota ona sifatida bo'ynimda bo'ladi va s davr odatda shu bolalardan qutuldim deymiz aslida ota ona hech qachon bolasidan qutulmas ekan keyin navaramdirekan boshqadirekan lekin navarani mas'uliyati baribir farzandlaringizda bo'ladi sizniki bu yaxshi ma'noda xoyhavaz bo'ladi o'shaning uchun uchta davr <laughs> endi man nimaga bu narsani aytyapman umumiy nimani aytgan bo'ldim keyingi qism albatta o'sha a davrini o'zizga bir taxminan mana shu chizig'ini qog'ozga bir <laughs> chizasizmi mana shu inson o'zbekistonda o'rtacha <laughs> umr davomiyligi erkaklarga yetmish bir yetti ayollarga yetmish besh atrofida ekan demak taxminan yetmish besh lekin qancha yashaymiz olloh bilgucha o'shaning uchun siz bugungi a nuqtaingiz qatertaligini belgilab olishingiz kerak shaxsan manda man bugun qirq e, oltiga kirgan ekanman alloh nasib qilsa qirq yettiga kirar ekanman demak mani oldimda turgan uch e, yildagi prioritetlarim nimadan iborat yoki mani oldimda turgan besh yil olti yildagi prioritetlarim nimadan iborat desa bu mani farzandlarimni mə, ta'limi mani farzandlarimni o'qishi to'yi shunga o'xshagan masalalar bu ota onalarda qirqdan keyin qirq beshdan keyin eng muhim masala bo'lib qoladi sizni a nuqtangiz qayerdaligini biling siz yigirma yoshdamisiz siz yigirma beshdamisiz o'ttizdamisiz o'ttiz beshdamisiz qirqdamisiz qirq beshdamisiz juda bo'lmaganda besh yillik fikrlash ya'ni man ah, bugun mana hozir yigirma to'rtinchi yil tugayapti besh yildan keyin man, man orqaga qarasam nimaga erishdim deb xursand bo'lgim keladi nima yutuqga erishdim nima maqsadga erishdim deyishni xohlayman insonlarimiz ko'pincha uzog'i bilan bir hafta bir oy uch oy juda ko'p o'ylagan odam bir yillik maqsadna o'yla oladida lekin man har doim aytaman aybim bor <laughs> perfektsionistligim har doim haligi bir avvalambor taqdir allohdan lekin haligi proyeksiya qilish haligi yo'l xaritasi deydiyu man kimga o'xshamoqchiman man ellikka kirsam kimga o'xshamoqchiman man ellik beshga kirsam alloh umr bersa kimga o'xshamoqchiman salomatlik nuqtai nazardan daromad nuqtai nazardan uy joy moshina sharoit nuqtai nazardan diniy ilmim amalim boshqa nuqtai nazardan degan ma'noda har doim bir orzu maqsad qo'yishni yaxshi ko'raman va sizlarga ham shu narsani bugundan boshlab o'ylashilani tavsiya qilaman mana shu nimani chizinglarda hozir yigirmada bo'lsangiz bu siz uchun zo'r hozirdan orzuni qilasiz lekin nuqtangiz masalan a bo'lsa b nuqta yigirma beshga kirsam kim bo'lmoqchiman o'ttizga kirsam kim bo'lmoqchiman c d shunga o'xshagan nimani o'ylashilarni tavsiya qilaman ya'ni har doim o'sha yigirma beshga kirgan o'ttizga kirgan o'ttiz beshga kirgan tog'ayngizdir amakingizdir qarindoshingizdir do'stingiz havas qiladigan insonlaringizga qarab man kim bo'lmoqchiman kimga o'xshamoqchiman va shu yo'lda man o'sha insonlardan kimdan nimani o'rganishim kerak deydigan ma'nodagi umumiy uzoq muddatli nimani qarashiglarni tavsiya qilaman undan keyin mana man e'tibor qilgan bo'lsanglar kartani yaqinlashtirdim in deydi hali birdan yetmish beshgacha emas insonni eng o'zi aslida eng bir barakali yoshi kuch quvvatga to'lgan payti mani nazarimda taxminan insonlar farzandlarimiz o'n besh yoshdan <simitation> boshlab katta orzular qo'yishni boshlaydi man <simitation> yaxshi institutga kirsam yaxshi uyli bo'lsam moshinali bo'lsam ertaga taxminan mana bu yoshimda to'y bo'laman mana bu yoshda demak farzandli bo'laman alloh nasib qilsa zo'r biznes egasi bo'laman zo'r vrach bo'laman zo'r bilmayman qaysidir kasb egasi bo'laman degan ma'noda ketadi demak har bitta inson o'zini a nuqtasi qayerda va taxminan besh yildan keyin kim bo'lmoqchiman degan yoki bu nuqtada kim bo'lmoqchiman degan maqsadda ma'noda sal orzu qilishni o'rganish kerak ya'ni man hozir bu yerda bo'lsam besh yil o'tgandan keyin orqaga qarasam nimaga erishdim deydigan maqsad muhim ya'ni begin with the end in mind degan bir ibora bor har doim maqsad qo'yganingizda man besh yildan keyin orqaga qarasam man kim bo'ldim man nimaga erishdim uyimmi moshinammi bir qanaqadir tijoratimmi nimaga erishdim desangiz solishtira oladigan bir barakali nima ish qildim deydigan narsani har doim man orzu qilishni boshlayman chunki man bu my life planner darsligimni yigirma to'rt yoshimdan beri tutaman yigirma ikki yildan beri tutaman va har doim o'zimga keyingi orzular keyingi maqsadlar keyingi niyatlarni qo'yib qo'yib mana qilganman lekin e'tibor qilsanglar insonni eng uzoq bilan o'sha ellik beshgacha kuch quvvat tugaydigan davr bo'ladi lekin undan ham eng asosiy davr mana bu har doim yoshlarga <camina> aytamanki o'n beshdan yigirma yoshgacha <camina> institutga <camina> tayyorgarlik qilasiz yigirmadan yigirma beshgacha istalgan joyga to'y yoshingizgacha shogird tushing hunar o'rganing boshqa qiling karyera uchun o'zingizni fundamentingizni tayyorlab boring deyman karyera qilib bir narsa qilsangiz eng haligi eng gullagan yoshlik chog'imda deydiyu eng asosiy shaxsan o'zimni mani nazarimda eng insonni gullagan davri uzoq bilan o'ttiz bilan qirq beshni orasiga to'g'ri kelar ekan bu mani taxminan haligi chetga qaragan наблюдения larim deydiku o'ttiz bilan qirq beshni orasida eng asosiy nima bo'ladi insonni bir yaxshi davri bo'ladi shu yerda fundamentni yaxshi qilsangiz barakali davr agar mana bu yerda yallama yorim qilib bo'lar bo'lmas narsaga qilsangiz bu yerda umringiz oylikdan oylikkacha qiynalib farzandlaringizga zo'r sharoitni qilishga уже qiynalib qolasiz chunki rasxodlaringiz katta bo'lgan bo'ladi bu davrda ham farzandlaringizga mana b davr deyman ham farzandlaringizga ham ota onangizga mas'ul bo'lgan davringiz bo'ladi o'shaning uchun bu yerda fundament zo'r <laughs> quyilsa mana shu yerda eng chiroyli bir <laughs> barakali hayot kechirish mumkin nega qirq besh deyapman ishoninglar bugun agar <laughs> yosh bo'lsangiz ota onangizga qarang qirq beshdan keyin insonni salomatligi ketgan bo'ladi quvvati energiyasi oldingidek shashti bo'lmay qoladi shu narsa o'shanig uchun eng muhim davr o'ttizdan qirq beshgacha eng kuchiz energiyangiz karyerani qila oladigan pik paytingiz bo'ladi pik m faktori baland pas degandek pastga qarab quvvat kamayadi shashtingiz qamayadi oldingidek mana bu yerda давай bosamiz desangiz yo'q qirq beshdan keyin bo'ldi man у charchayman chunki bolalar yukingiz og'ir bo'lgan bo'ladi o'shaning uchun eng muhim davr mana mana shu yerda chiroyli nimani qilib olishinglar kerak bo'ladi endi buni kartasini man yana bundan ham yaqinlashtirishga harakat qilaman endi mana oxirgi yana bitta slaydni qo'yaman bugundan boshlab o'ylashinglar kerak bo'lgan vazifani aytaman mana yetmish besh yil umrida o'ttiz qirq besh dedim juda bo'lmaganda de, oxirgi slaydni aytaman mana shu yerda qiladigan ishimiz bor borhop endi mana oxirgi slaydni yaqinlashtirdim ko'z ochib yumgunimizcha <Günümüzce>, yigirma to'rtinchi yilimiz ham yakuniga yetib qoldi ko'ryapsizlarmi mana hozir siz biza oktyabr noyabr dekabr oyi qoldi bu videoimiz chiqquncha noyabr oyi ham bo'lib qoladi noyabrda dekabrda man 25. beshinchi yildagi orzularim nimalardan iborat degan bir ro'yxatinglarni qilinglar mana shu keyingi yil yigirma beshda o'nta oldimga qo'ygan maqsadim nima orzuim nima yoki undan ham oldin bu maqsad emas o'ttizinchi yilga qarab kelganimda man orqaga qarasam man nimaga erishgan bo'lishni xohlayman man o'zimni muvaffaqiyatli inson deyishim uchun man o'zimni bir yaxshi niyatlarimga erishdim desam ya'ni b nuqtam nima ya'ni o'ttizinchi yilda bu besh yil olti yil juda yaxshi muddat o'zinglar uchun haligi vision ikki ming o'ttiz degan ro'yxatni qilishni boshlaydidi toshkentda yaxshi kvartiram bo'lishi kerak deysizmi yaxshi moshinam bo'lishi kerakmi yaxshi institut bitirganman oilaliman farzandlarim bor yo' bilmayman hammani yoshiga qarab mana shu yerda nimani yozasizlar man masalan hozir mana shu nimani olamanda yigirma to'rtinchi yil qirq oltiga kirarkanman yigirma yettinchi yil qirq yettiga mana bu buea qirq sakkizga bu yerda qirq to'qqizga mana bu yerda olloh nasib qilsa ellikga mana bu yerda nasib sa ellik bir ellik ikki man shaxsan bilamanki ellik yoshgacha qilib olishim kerak bo'lgan muhim ishlarim bor bu taxminan yigirma sakkizinchi yilgacha deymanda qilib borishim kerak bo'lgan ishlarim bor mana ellik yoshimgacha qilib olishim kerak lekin ellik yoshim yigirma sakkizga to'g'ri kelganligi uchun hammani yoshi har xil bo'lganligi uchun manga nima muhim ikki ming o'ttizinchi yildagi maqsadim nima man uzoq'bilan aytamanki hasan aka siz bilan ikki ming o'ttizinchi yilgacha hamma ishlarimizni farzandlarni to'yi bormi masalasi bormi shu narsani xudo xohlasa fundamentini to'yi tarbiyasi maktabi universiteti va bizneslarimizda iloji bo'lsa bizasiz ishlaydigan bir tijoratni tizimini qilishimiz kerak va bugun orqaga qarasak yetti yilda infaktor noldan bugungi in faktorga keldiyu ko'nglimiz to'lgan va to'lmagan narsalar bor faraz qiling yana oldimizda ko'z ochib ochibgunimizcha olti yil o'tsa man nimaga erishdim deydigan kattaroq maqsad qo'yishi bu strategiya ya'ni mani hayotdagi strategiyam nima keyingi olti yillik strategiyamni tuzishim kerak deydigan masala ustida mana shu yerda oxirgi ikki uch oy o'ylashni boshlayman va har bitta mana shu sizlarga ham masalan oktyabr noyabr dekabr oyida olti yillik strategiyaglarni o'ylashni boshlanglar nima mani maqsadim man kim bo'lmoqchiman olti yildan keyin man zo'r san'atkorman deymanmi man zo'r vrachmanmi man zo'r bilmayman it mutaxassisimanmi man zo'r tadbirkormanmi tadbirkor bo'lganda zo'r pitseriyalarim bormi zo'r studiyalarim bormi zo'r bilmayman kosmetologiyam bormi nima biznesim bo'ladi va man zo'r bo'ldimmi qaysi ko'rsatkichlar bilan baholayman сетиm bormi bir dona do'konim bormi boshqam bormi mana shu b nuqtani uzoqrog'dagina aniqlash kerak hozir mana a nuqtada turgan bo'lsak mana bitta demak eng asosiy maqsadimiz bugun mani a nuqtam qayerda yigirma to'rtinchi yil tugapti mani yoshim nechada b nuqtam ikki ming o'ttiz strategiyam missiyam qanaqa ikki ming o'ttizda man kim bo'lmoqchiman nimaga ki, erish orqaga masalan shu yerda haqiqatdan ham mani moshinam bormi mani toshkentda zo'r kvartiram bormi mani oyida besh ming dollar daromad topamanmi ming dollar topamanmi nechi pul topaman degan o'zinglarni mana kamida besh o'nta nimanglarni mana shu yerdagi sizlarni quvontiradigan sizlarga bir shiddat beradigan sizlarga motivatsiya beradigan maqsadinglar orzuyglar faqat realistik bo'lsin marsda mehmonxona quraman degan narsa kerak emas realistik ko'zinglar yetadigan narsani qilinglar masalan va har bitta maqsadimiz ya'ni xuddi toshkentdan man hozir samarqandga qarab yuramanmi andijonga qarab yuramanmi degandek men qayterga qarab yuraman va bu haligi как съест слона des уок deydi va buni bo'lib bo'lib orqaga qarab qilish mumkin faraz qiling siz hozir o'qiyotgan talaba bo'lsangiz bu yoshda kelib institut bitirgan bo'lasiz yoki faraz qiling bir uchastka qurayotgan bo'lsangiz bu yoshga kelib bu uchastkangiz bitgan bo'ladi yoki ipotekaga kvartira olgan bo'lsangiz mani kvartiram bor <laughs> degan bo'lasiz bolalaringizni o'qitayotgan bo'lsangiz bu yerda bolalarimni o'qitgan bo'laman to'y qilgan bo'laman nevarali bo'lgan bo'laman shaxsiy oilaviy maqsadlaringiz yoki tijoratdagi sizni nima qiladigan mana shu yerda b nuqtadagi sizni quvontiradigan maqsadlarni orzularni yozishinglar kerak man har doim yozaman nimaga bundan boshlayapman keyin bunga kelaman chunki bunga bossam kichkinaroq bo'ladi bu qiladigan qadami mana shu katta maqsadimga olib boradigan ishlarga qaratilishimiz muhim o'shaning uchun buni yozganimizdan keyin yigirma beshda yigirma oltida yigirma yetti yigirma sakkizkiz yigirma to'qqiz o'ttizda mana bunaqa bo'ladi faraz qiling aytaylik siz registon o'quv markazisiz registon o'quv markazini do'stimiz avaz aka besh yil oldin bilgan uchtagina filiali bordi edi set filialim o'ttizta filialim bo'ladi desa o'sha payt aytsalar balkim ishonarsiz bugun hozir o'ttizdan oshiq markazlari bor ya'ni o'ttizta bo'lish uchun mana butta birma bir birma bir tizim yaratilgan keyin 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 kelgand man katta narsani aytyapman ya'ni sizda ham bir kun kelib zo'r biznes egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz demak shogird tushasiz shogird bo'li karyera qilaman boshqa qilaman yo rahbar bo'laman yo bir narsaga sherik bo'laman deydigan ma'nodagi qadamlaringiz mana shu yerdan boshlanadi buni bilganingizdan keyin mana endi bilmayman mana bu yigirma beshdagi yoki buni nomini hozir endi b c deb turadigan bo'lsak mana bu yerdagi bdagi maqsadingiz buni s deydigan bo'lsak mana bu hozir yigirma beshinchi yil b nuqtamiz bo'ladi faraz qiling hozir ko'z ochib yumguningizcha yigirma to'rtinchi yil tugab qolyapti kechagina yangi yil bo'lguvdi kechagina orzular qo'ygan edik o'sha qanchalik bu yildan ko'ngliz to'ldi ko'ngliniz to'lmadi orzuni juda katta qo'yib yuborgan bo'lsangiz o'xshamasa o'zingizdan sal ishonchingiz yo'qolib qoladi o'shaning uchun ko'z ochib yumgunimizcha bir yildan keyingi videolarda uchrashgan bo'lsak yigirma beshinchi yil nimaga erishdim degan maqsadingiz borm mana shu yerda o'zingizni yigirma besh uchun o'nta maqsadingizni yozing bu bilmayman institutni uchinchi kursini bitir bitiryapsizmi to'rtinchini bitiryapsizmi bu ham maqsad farzandingizni qaysidir masalasini hal qilyapsizmi bu ham maqsad oldingizda de to'y turibdimi yoki uyingizni remonti bormi yoki qanaqadir ielts topshirmoqchimisiz shu yildagi o'nta maqsadim nima mana shu maqsadga qaratilaveradi ya'ni yigirma beshta man nimaga erishmoqchiman lekin bu erishadigan maqsadlarimiz bizni mana olib borish kerak har doim aytaman diplom muhim emas institutga faqat diplom uchun kirishimiz kerak emas man nima uchun kiryapman institutga mana mana bu kasbga erishish uchun kirayotgan bo'lsangiz institutga unda to'g'ri bo'ladi bunga kirib oling keyin bir gap bo'ladi emas o'shaning uchun bu yerda kim bo'lmoqchiman o'shanga qarab institutga kiraman siz zo'r biznes egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz bilmayman balki san'at universitetig pedinstitutga diplom uchun kirishingiz kerak emasda zo'r o'qituvchi bo'lmoqchi bo'lsangiz balkim pedagogika universitetiga kirishingiz kerak zo'r vrach bo'lmoqchi bo'lsangiz meditsinskiyga kirishingiz kerak zo'r tijorat egasi bolmoqchi bo'lsangiz shunga oid yoki it bo'lsangiz o'shanga oid universitetga kirganda kirsangiz universitet bir ikki uch to'rt yil mana birinchi kurs ikkinchi kurs uchinchi kurs to'rtinchi kurs va bitiraman zo'r mutaxassis bo'laman bu yerda besh yuz dollar yilga topaman bu yerda besh yuz dollar oyiga bunisiga ming dollar bunisiga ikki ming dollar topadigan oyda mutaxassis bo'laman desangiz ketma ketligi bor gradient deydi hech qachon birdaniga besh yuz dollar topib yurgan odam oyiga o'n ming dollar topa olmaydi nima qilsam besh yuz topib yurgan bo'lsam ikki x qilaman ming topaman nima qilsam ikki ming topaman nima qilsam uch ming oyma oy topaman mana shu ketma ket bo'ladi bundoq zinama zina ketaveradi zinama zina ketaveradi odatda mana shuni hal qilishingiz kerak o'shaning uchun bu yerdagi orzu bu yerdan boshlanadi mana shu narsani ozgina o'ylashiglarni xohlayman man o'zim shu narsani o'ylashni yaxshi ko'raman aslida bunaqa instrumentlarim ko'p mani o'zimga qiziq mana shu hozir bilmayman chizib bitta doska bilan uson aka misolni qilsangiz yaxshi bo'lardi deyishardi bu mani eksperimental birinchi videom kommentariyalarda yozinglar nima tushundinglar yoki o'zinglar man bergan video asosida yigirma beshga qo'ygan o'nta maqsadingiz nima yozinglar kommentariyaga manga qiziq yoshingizni yozing masalan man ismim dilshod yoshim yigirma to'rtda mani yigirma beshinchi yildagi o'nta maqsadim bu man ismim dilshod o'ttizinchi yilgacha mana bu maqsadlarim deb o'zigizga qo'ying chunki inson miyadagi orzuni qog'ozga tushirsagina maqsadga aylanadi ya'ni tekst qilsa kommentariyalarga yozinglar hech qachon uyalmanglar maqsadinglarni yozishda chunki aytsangiz qarasangiz boshqa qilsangiz shunda zo'r bo'laveradi inson to'g'ri balki haligi sekretni qanaqadir maqsadinglarni aytmasdirsizlar lekin umuman olganda inson orzusi farzandingizni orzusi bo'ladiyu man direktor bo'laman yo <laughs> man vrach bo'laman yo boshqa bo'laman degandek har birimiz orzuni maqsadni yozishdan boshlashimiz kerak kommentariyalarga yozinglar bugungi videomdan nima insayht oldinglar manga qiziq eng yaxshi insaytinglarga qarab e, unda mana buni ham bersak bo'lar ekan yani. mana buni ham bersak bo'lar yani. ekan yoki men bergan darsliklardan nima savol tug'ildi nimadan qaysi ma'lumotni bera oldim qaysini bera beraolmadim savollarni komentariyalarga yozinglar youtube o'zbek tilini bilmasada kommentariyalarni yaxshi ko'rar ekan qancha ko'p kommentariyalar qo'ysanglar man shaxsan o'qib boraman va savolinglarga qarab keyingi instrumentlar haqida video qilib boraman ma'qul bo'lsa mana shu kelishuvimiz kelishuv man xudo xohlasa sizlarni xizmatinglarda bo'laman alloh nasib qilsa eslatib o'taman har yil yilni boshida o'zi bir marta bir oylik yo biznes egalariga ikki oylik my life planner darsliklarini o'taman man kechagina millat umidi universitetida ham shu mavzuda talabalarga dars bersam ikki soat uch soat qanaqa o'tganini bilishmadi hatto talaba bo'lsa ham husan aka o'sha may life plannerni bir oylik kursingiz bo'lsa borsak bo'larkan juda chiroyli qilib chaynab butun umrni haligi ketma ketlik rejasini o'ziga yarasha retseptini berdingiz darsingiz qachon deyishdi o'sha biz ularga qo'shimcha linklarni berdik agar sizga ham shu yanvarda bo'ladigan darslarimiz qiziq bo'lsa shogirdlarimizga iltimos qilamiz mana shu videoni tagida link qo'yishsa link orqali ro'yxatdan o'tsanglar darslarimiz haqida batafsil ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib olib borasizlar va ja, qo'shimcha qanaqadir mana shu videoni bugungi videoni ham e, bo'lgan bu, slaydlarini ham dostup o'sha kanallarimizda o'sha link ro'yxatdan o'tganlarga slaydlarni pdf formatlarini berishimiz mumkin bo'ladi ungacha mana shu bugungi berishim kerak bo'lgan darsim shu yigirma beshdagi maqsadingiz nima o'ttizinchi yildagi maqsadingiz nima o'ylang uyga vazifani qiling komentariyalada fikrlarni vazifani tekst sifatida yozing beshta maqsadmi o'nta maqsadmi xudo xohlasa man albatta hamma maqsadlarni ko'rib chiqaman va savollar bo'lsa savolga qarab keyingi videolarni tayyorgarligini <laughs> qilamiz ko'rishguncha